Egilgan qomatni tik tutuvchi korsetimiz keldi. 25 darajadan ko'proq egilsa, korrektor tebranish beradi. Umurtqani to'g'rilaydi va qomatni tik ushlab turishga yordam beradi. Bo'yin, bosh, umurtqa pog'onasini tekislay boshlaydi. Yelkani orqaga tortadi, gavdani tekislaydi. O'tirgan holatda yelkani tik ushlaydi. Bolalar, erkak va ayollar uchun birdek mos keladi. Korsetni o'zingiz katta kichik qilib, o'zingizga qulay qilib olishingiz mumkin. Vibratsiyali korset qomatingizni tekis va ko'rkam qilishga yordam beradi. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Aksiya: kit olsangiz bitta bonus qo'shib beriladi. Narxi 69 000 so'm.